Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari, yaxshimisizlar? Bu navbatdagi mashinalarimiz Tracker Redline bo'ldi. Bunga propan 60 propan balon qo'yib berdik. Umuman vaziyatdan keladigan bo'lsak, full etib Polshani vaziyatidan qo'yib berdik. Qo'ygan vaziyatdan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, do'stlar, adangidek reduktor R02 bo'ladi yana. Stak brend ostida ishlab chiqilgan, Stak o'zini vazi bo'ladi, do'stlar. Original bo'ladi. Yana vakuum shlankalari, filtrlari, yana ikki danadan filtr qo'yilgan, yana ko'rishingiz mumkin. Moptatchiki injektordan keladigan bo'lsak, ACW031 bo'ladi. Скоростной injektor bo'ladi, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin, umuman четкий bo'lib, идеальный bo'lib turadi. Аккуратный bo'lib o'tadi. Simlar ham yana shuni tinidan o'tgan. Bilinmay turadi. Komplikatsiyasiga keladigan bo'lsak, Stak Go Fastdan bo'ladi yana, do'stlar. Umuman четкий, идеальный bo'lib yetirib beradi. Ajoyib. Kulchatiri har doimgidek yana bunda turibdi yana, do'stlar. Tap tekis. Umuman hech nima mishati yo'q yana. Ko'rishingiz mumkin. Mashin 196 km yuribdi. Hozir nomerini ham olib taxlab berdik. Programmalarni ham tuzib, taxlab, gazini четкий etib, идеальный etib berdik. Balon qismiga keladigan bo'lsak, do'stlar, balon umuman мощный bo'lib turibdi, ko'rishingiz mumkin. Talbitka balon bo'ladi yana. Запаска ham o'zida turadi. Shumkalari uriladi yana, do'stlar, hammasi yana как положено deb uchlik shumka deb urib beriladi. Tiyinda propan baloni, ustida запаска si. Yana tap tekis bo'lib turadi. Ko'rishingiz mumkin. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biz ham manzilimizga keladigan bo'lsak, Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi, do'stlar. Yana avtosalonni servisi. Bunda yana mashinalar turibdi, bunda yana Okean Balxon to'g'risi bo'ladi, do'stlar. O'sha avtosalon. Kelaverasizlar bemalol aloqaga chiqib. Aytgandek, oqshomdan damozamiz рассрочка sini ochildi, do'stlar. 50% oldindan to'laysizlar. Qolgani 22 aya 2 million 200 dan tushib turibdi. Ulgurib qolinglar. Umuman damozamiz tayyor, живой debdi yana. Kelasa 50% to'laysiz, damozni birsi beradi debdi. Qolganlar deshanda, ishanda to'g'ri tayyor pulini to'lab haydab ketaverasiz. 50% oldindan to'laysiz, qolgan 50% 22 aya foizsiz o'zini pulini to'laysizlar. Bo'lib-bo'lib to'lanadi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.